Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli körülmeler. İstiklal gündelik haberlerini görüşünlerine karşı alımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarq Türkistan ve dünya gün tertifindeki en muhim haberlerini huzuruna sunumuz. Qınamsızlı qıtınlar ekranımız olsun. Avustraliyadaki boks sahnesinde Şarq Türkistan bayrağı cevlan kıldı. Avustraliyalik Uyghur yaş Abdijalil Muhammad 2-nji iyul erkin mushlashtirining 65 kilogramliklar bo'yicha musobaqaga qatnashib, Uyghurlarning jasurani ruhini namoyon qildi. Abdijalil Muhammad o'zgacha bir holatda musobaqa maydoniga kirgan bo'lib, uning beshig'i do'ppi kiyib, Sharq Turkiston bayrog'ini egiz ko'tarib maydonga kirishi kishilarning diqqatini qo'zg'agan. Sharq Turkiston bayrog'ini tunuydigan ko'rurmanlar Mahirning vatanparvar yosh ekanligiga aprin etib chavaq chalgan bo'lsa, bilmaydigan tomoshabinlarning kallasiga bu bayroq qaysi davlatning bayrog'i degan savolni paydo qilgan. Abdijalil Muhammadning qisqa duo qilib orqadan bir mullah bilan sahnaga chiqishi tomoshabinlarning guldiras olqishiga erishgan. Avustraliya bo'yicha o'tkazilayotgan mazkur musobaqada yoshlar asos qilingan bo'lib, Abdijalil Muhammad garchi tunji musobaqada uftirayotgan bo'lsa-mu, biroq chet elda tug'ilib o'sgan Uyg'ur yoshlariga ulgi bo'lib, erkin mushlash sohasiga Sharq Turkiston xalqining irodasini namoyon qilgan. Sharq Turkiston Avustraliya jamiyati ommaviy ishlar mas'uli Salohiddin Tursun bu vaqtda ziyoratimizni qabul qildi. Uning aytishicha, Abdijalil Muhammad bu yil 23 yosh bo'lib, Sharq Turkiston mustaqillik da'vosining oldingi safida xizmat qilmoqchi ekan. U bu yil Sharq Turkiston Avustraliya jamiyatida o'tkazilgan saylovga qatnashib, idora hay'at a'zosi bo'lib saylanib, bosh kotiblik vazifasini ustiga olgan. U yana Avustraliya Sharq Turkiston jamiyati yoshlar shobasining raislik vazifasini o'tamoqchi ekan. Xitoylar Fransiyada hujumga uchradi. Yaqinda Fransiyaning nurg'un joylarida uda qalaymaqanchilik yuz berib, bir Xitoy sayohat o'mikining avtobusi hujumga uchragan. Avtobusning derazasi chaqilib, nurg'un Xitoy yaralangan. Xitoy xabar to'rining 3-nji iyuldagi xabarida bildirilishicha, yaqinda Fransiyaning nurg'un joylarida uda yuz bergan qalaymaqanchilik jarayonida Marselda sayohat qilayotgan bir Xitoy sayohat o'miki noma'lum kishilarning hujumiga uchragan. Vaqada avtobusning derazasi chaqilib, nurg'un Xitoy yinik darajada yaralangan. Marselda turishliq Xitoy bosh konsulxonasi saqchiga ma'lum qilgan va Fransiya taraf bilan so'zlashib, Xitoy fuqarolarining jismoniy va mol-mulk bexatarligiga kafolatlik qilishini talab qilgan. Shundaqla shu joydagi xitoylar va sayohat o'maklari bilan aloqalashib, bexatarlikka diqqat qilish haqida ogohlantirish bergan. Xitoyning Fransiyada turishliq elchixona konsulxonalari Fransiyadagi Xitoy fuqarolarini shu joyning ijtimoiy bexatarlik vaziyatiga diqqat qilib, namoyish qilish, kuch ko'rsatish va zo'ravonlik to'qinishi yuz bergan rayondan yiroq turib, shaxs, avtomobil, turalg'u va do'konlarning bexatarlik mudofiyasini kuchaytirishini, bo'libmi Fransiyaga vaqtliq boradiganlarning hushyorlikni o'stirib, sirtqi chiqishda ehtiyot qilishini yana bir qatam askartgan. Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi muxbirlarning bu vaqtdagi savoliga javob berib, hujumga uchragan sayohat o'mikining muddatdan burun Xitoyga qaytganligini bildirgan. Amerika hukumati fuqarolarni Xitoyga sayohatga berishdan ogohlantirdi. Amerika hukumati Xitoyga qarata sayohat ogohlantirishini yangilab e'lon qilgan bo'lib, Amerika fuqarolarni Xitoyga sayohatga berishdan burun qayta o'ylanishga tavsiya qildi. Amerika ovozining 4-nji yo'ldagi xabarida bildirilishicha, Amerika hukumati bir necha kun burun Xitoy sayohati haqidagi ogohlantirishini yangilab e'lon qilgan bo'lib, Xitoyda xohlagancha qonun ijro qilish, qalaymaqon tutqun qilish va chegaradan chiqishni cheklash qatorliq qilmishlarning mavjudligi ta'kidlangan va Amerika fuqarolarini Xitoyga sayohatga berishda qayta o'ylanishga tavsiya qilgan. Ogohlantirishda Xitoydagi qonun ijro qilishning adil va ochiq oshkori bo'lgan qonuniy bosqichlardan o'tmaydiganligi ta'kidlangan bo'lsa-mu, konkret misollar tilga olinmagan. Ammo xabarda qayd qilinishicha, bu yil 5-nji ayda 78 yoshlik bir Amerika fuqarosi Xitoyda josusluk bahonasi bilan qo'lga olingan va Xitoy rejimi tarafidan muddatsiz qamoqqa hukm qilingan. Amerika hukumatining ogohlantirishida Xitoyga sayohatga borgan yoki Xitoyda o'ltiraqlashib qolgan Amerika fuqarolarining turlik bahonalar bilan josus deb qaralib, Xitoy tarafidan tutqun qilinishi va Amerika elchixona konsulxonalarining mulozamatlariga erishilmasligi mumkinligi ta'kidlangan. Shundaqla namoyishga qatnashish, Xitoyni tanqid qiladigan elektronlik uchurlarni yo'llash
Hatta sezgür sahalarda tədqiqat bilen şüğullunuş qatarlıqlarına oxşaş, Xtay'nın bir türküm cinayet artış bahanları misal qilib körüstüb berilgen. Xtay rejimi aldınqı həbdi taşqi münasibet qanununu təsdiqlagan bolup, Xtay'nın mənfəətigi ziyanlıq dəb qaralgan kişilərge ceza yürgüzüş haqqıda təhdid seylinigan. Xtay yeni zor derecede tüzdüşkir gözülgen casusluqı qarıştırış qanununu təsdiqlagan bolup, Xtay rejimi bu arqılıq çət əl şirkətlerinin Xtay'daki iş mərkəzlerini tuyuqsız besip girip təkşürəliydiken. Ondan başka Xtay yine çet ellik tənqid qılğıçılarga ceza yürgüzüdigan bir kanunu təsdiqlagan. Amerika Maliya Ministeri Xtay'ını ziyaret kılmaqçı. Türkiye Avazı Radyosu xəbirde bildirilişe Amerika Maliya Ministerliği bayanat elan kılıp Maliya Ministeri Janet Yellen'nin 6 iyuldan 9 iyulgıca Beijing'de ziyareti buluduganlıqını bildirdi. Bayanatta Janet Yellen'nin Xtay mas'ulları bilen dünyadaki iki çoğun iqtisadi gavdinin münasifetlerini mas'uliyetçallıq bilen başqoruş, köngül bulduğun sahalarda bivasta alaqı ornutuş ve yarışarı xarakterlik xırıslarını müzakir kılış üçün birlikte tirişçallıq körüstüşünün muhimliği üstüde öz ara pikir almaştırdığalıqı qayıt kılındı. Bayanatta yana Xtay bilen öz ara payda yetküzdüğün iqtisadi eş bilen yeniliq yartışqı ilham berdiğün Amerika işçileri ve şirketleri üçün iqtisadi fırsatlarını yaratadigan iqtisadi münasibetler üstüde izlenişlerinin devamlaşıvatqanlığı qeyd qilindi. Bayanatta klimat özgürlüşü ve qarz qiyinçiligi qatarlıq yarışarı xarakterlik meselelerini hal qilış üçün hemkarlık ornitish tirishchanliklarining devamlaşıvatqanlığı eskertildi. Bildirilishicha Janet Yellen ziyaret jarayonida Uyg'ur qatarlıq milletlerge qaratilgan inson haqlari defsendichiligi, chet el şirketlerge qaratilgan harakatlar qatarlıq meselelerge diqqat qilayotganligini o'tirg'i qo'ydi ekan. Fransiya prezidenti jamiyat tartibini asliga keltirish farmoni tushirdi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron hukumatga jamiyat tartibini asliga keltirish uchun barliq ishlarni qilish farmonini tushirdi. Fransiyada tigi aljeriyalik bir yoshning o'ldirilishi bilan boshlangan namoyishlar davomlashmoqda. 2 iyul kecha Nanterre shahrida o'tkazilgan namoyishlarda 49 kishi qo'lga olindi. Buning bilan namoyishlar portlagan 27 iyundan buyon qo'lga olinganlarning soni 3000ga yaqinlashdi. Lyon shahrida saqchilar yosh oqquzish bombasi etib namoyishchilarni tarqitdi. Prezident Macron vaziyatni muzokara qilish uchun bosh minister Elisabet Borne, ichki ishlar ministri Gerald Darmaninni o'z ichiga olgan ministerlar bilan Elise sarayida ko'rishdi. U ministerlarga jamiyat tartibi va xotirjamlikni asliga keltirish uchun barliq ishlarni qilish farmonini tushirdi. U yana Fransiyada yuz berayotgan ishlarni tushunish uchun uzun muddatlik tadqiqot xizmatlarini boshlashni talab qildi. Fransiyada namoyishlar davomlashayotgan bir paytda hayotidan ayrilgan yosh Nailning cho'g'onisi Nadia Fransiya televiziyasidan namoyishchilarni sukutga chaqirdi. Fransiyada 27 iyun Nanterre shahrida saqchilarning 3 kishi o'ldirgan bir avtomobilga o'q chiqarishi natijasida avtomobilning haydovchisi 17 yoshlik Nail Me hayotidan ayrilgan edi. Nailning o'limiga norozilik bildirgan kishilar o'xshimagan shaharlarda namoyish o'tkazib, saqchilar bilan to'qunishgan edi. Nailni o'ldirgan saqchi xizmatidan to'xtatilgandan keyin sotlash qarori chiqarilgan edi. Paris, Marsilya, Lyon qatarlıq şəhərlərdə ötküzülgən nəmayişlərdə magazinlərini bulaş vəqələri körülgənlikdən 10-dən artıq şəhərdə şu yer vaxtı 21-dən kiyin koçıqı çıxış çəkləndi. Türkiyənin narazılıqı Şivisiyanı tədbir izləşki zorladı. Şimali Atlantik Əhdi Təşkilatıqa əza buluş üçün Türkiyənin təsdiqləşini kütüvatqan Şivisiya hökuməti Paytaxt Stokholmda Qur'an-ı Kerim köydürülgəndən keyinki narazılıqlar səbəbindən tədbir izləşki düşdü. Türkiyə Avazı Radiosu xəbirdə bildirilişə Şivisiya Taşqı İşlər Ministerliqinin bayanatıda iğvagarçilik hərəkətini qılğan kişinin çət əllik ikənliki təkidləndi. Bayanatda bu xil vəqələrgə qarata çigra kontrolliqinin küçəytilgənliki və hökumətinin yeni təhdidlərinin aldını eliş tədbirlərini küçəytgənliki bildirildi. Bayanatda yana ünümlük çigra kontrolliqimiz buluşu və dünyaya iniq uçur berişimiz intayim muhim. Şivisiya öz erkinlikigə, bixatərlikigə və cəmiyyətinin amanlıqıqı qarıdılğan təhdidlərgə intayin ciddi muamili qılıdı. Şunlaşqı orqallarımız yeni təhdidlərinin aldını eliş və bahalaş üçün tirişçallıqını küçəytməkdə deyildi. 28 iyunda Şivisiyanın paytaxtı Stokholmda tigi iraqlıq Salvan Momika Stokholm cəmiyyəsi aldıda saxçılarının qoğuduşu astıda Qur'an-ı Kerimni köydürgən idi. Bu iğvagərcilik Türkiyə başçılıqıda xalqaralıq münbərlərdə qatdıq narazılıqı uçurgan idi.
Hürmetli görmelerimiz, şuna kılıp bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah etki programımız görüşürüz. Aman bu gayesler. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.